Assalomu alaykum. Faberlic kompaniyasiga kim registratsiyadan o'tmoqchi bo'lsa va o'ziga narsalar xarid qilmoqchi bo'lsa, 20% chegirmada 16-fevraldan 1-martgacha mana shu sovg'alarga ega bo'ladi. Bu тушь, bitta тушь va pudra. Birinchi шаг: registratsiya bo'lgandan keyin 20% скидка da o'zi mahsulotlar keladi. Ikkinchi шаг: 1,5 minglik rubllik narsa birinchi заказ da urish kerak. Ikkinchi шаг shunday, uchinchi шаг: keyin 1000 rubllik заказ urasiz va sizga o'sha narsa sovg'aga keladi. Kim registratsiyadan o'tmoqchi bo'lsa va o'zi uchun shunaqa mahsulotlarni, Faberlic kompaniyasidan sifatli mahsulotlarni o'ziga xarid qilmoqchi bo'lsa va shunaqa sovg'alarga ega bo'lmoqchi bo'lsa, men o'zimni komandamga taklif qilaman. Anora Collection degan gruppaga, Telegram gruppaga kirasiz va men sizni registratsiyadan o'tkazib qo'yaman. Registratsiya mutlaqo bepul.